Ey Alloh, barcha hamd sengadir. Barcha shukr sengadir. Barcha ishlar oshkorasi ham, yashirini ham senga qaytariladi. Ey Robbim, yuzingning ulug'ligi va saltanatingning buyukligiga munosib hamd sengadir. Ey Alloh, sen poksan va senga hamd bo'lsin. Sening isming barakali, ulug'liging yuksakdir. Sendan boshqa iloh yo'q. Ey rahmati keng, mag'firati ulug' Alloh, osmonlar u yerda hech narsa seni ojiz qila olmaydi. Bu muborak kechada barcha gunohlarimizni, kichigi-yu kattasini, yashirin u oshkorasini kechirishingni so'raymiz. Ey Alloh, sen kechiruvchisan va kechirishni yaxshi ko'rasan. Bizlarni ham kechirgin, kamchiliklarimizni avf etgin, ayblarimizni yopgin va gunohlarimizni savoblarga aylantirgin. Ey Alloh, bizlarni bu kechada qabul qilingan bandalaringdan qilgin. Do'zaxdan ozod etilganlardan yozgin va jannatdagi darajalarimizni yuksaltirgin. Ey Alloh, qalblarimizni isloh qilgin, niyatlarimizni pok qilgin. Qur'onni qalblarimizni bahori va ko'ksilarimizni nuri qilgin. Ey Alloh, ota-onalarimizni mag'firat qilgin va ularni kichikligimizda tarbiya qilganlaridek rahmatingga olgin. Yaqinlarimizni va barcha mo'min-mo'minalarni, tirik va vafot etganlarni ham kechirgin. Ey Alloh, bu kechadan bizlarni gunohlarimiz kechirilgan, amallarimiz qabul qilingan va dunyo oxirat saodati yozilgan holda chiqargin. Ey Alloh, men sening bandangman, sening bandangning o'g'liman va sening cho'ringning o'g'liman. Mening peshonam sening qo'lingdadir. Men haqimda sening hukming amal qiluvchidir va taqdiring adolatlidir. Sendan barcha ismlaring bilan so'rayman. O'zingga qo'ygan ismlaring, kitobingda nozil qilgan ismlaring, maxluqotlaringdan biror kishiga o'rgatgan ismlaring yoki g'ayb ilmida o'zingga xos qilib olgan ismlaring bilan Qur'onni qalbimning bahori, ko'ksimning nuri, g'amimni ketkazuvchi va tashvishlarimni yo'qotuvchi qilgin. Ey Alloh, men sening zaif va senga muhtoj bandangman. Gunohlarimni tan olaman va xatolarim uchun istig'for aytaman. Ey Robbim, sendan boshqa panoh ham, najot ham yo'q. Meni rahmating bilan rahm qilgin va meni kechirgin. Ey Alloh, men o'zimga ko'p zulm qildim. Gunohlarni sendan boshqa hech kim kechirmaydi. Meni o'zingdan bo'lgan mag'firat bilan kechirgin va menga rahm qilgin. Ey Alloh, meni bir lahza ham o'z nafsimga tashlab qo'ymagin. Barcha ishlarimni isloh qilgin. Sendan boshqa iloh yo'q. Ey Alloh, hidoyat qilganlaring qatorida bizni ham hidoyat qil. Ofiyat berganlaring qatorida bizga ham ofiyat ber. Do'st tutgan bandalaring qatorida bizni ham o'z panohingga ol. Bizga bergan ne'matlaringni barakali qil. Qilgan taqdiringning yomonligidan bizni saqla. Albatta sen hukm qilasan. Sening ustingdan hech kim hukm qilmaydi. Sen do'st tutgan odam hech qachon xor bo'lmaydi. Sen dushman bo'lgan odam aziz bo'lmaydi. Ey Robbimiz, sen muboraksan va juda yuksaksan. Ey Alloh, biz sendan Falastin ahlini nusrat qilishingni so'raymiz. Ey Alloh, ulardan musibatni ketkazishingni so'raymiz. Ularga o'zing tomoningdan yordam yubor. Ey Alloh, ular yalang oyoq, ularni ko'targin. Ular yalang'och, ularni kiydirgin. Ular och, ularni to'ydirgin. Ey kitobni nozil qilgan zot, ey bulutlarni yurgizuvchi zot, ey ahzoblarni mag'lub qilgan zot. Zolimlarni mag'lub qilgin va bizni ularga qarshi nusrat bilan qo'lla. Ey Alloh, biz senga zolim va tajovuzkorlarni shikoyat qilamiz. Ular sendan qochib qutula olmaydilar. Ey osmonlar va yerning jabbori, ey Alloh, ularni sanab jazolagin. Ularni parokanda qilgin va ulardan hech birini qoldirmagin. Ularga azobingni tushirgin. Ey Alloh, yahudiylarga va ularga yordam berganlarga qarshi o'zing chora ko'rgin. Ey Alloh, ularni sanab hisob qilib jazolagin. Ularni parokanda qilib halok qilgin. Ulardan hech kimini qoldirmagin. Ey Alloh, Ularning jismlarini parchalagan holda keltirgin. Ularga kuch bermagin. Ularni va ularga yordam berganlarni yuksaltirmagin. Ya Hayyu ya Qayyum, ey abadiy tirik va barcha narsani boshqaruvchi Alloh, ular haqida qudratingning ajoyib belgilarini bizga ko'rsatgin va ularning jamoasini tarqatgin. Ey Alloh, mazlumlarga yordam ber, zolimlarni jazolagin.